Bog'lang, 5 minut vaqt, qaytarib olinglar. Tong otib ketdi, bugun maktabga. Hey, hammaga salom, o'zlarim kelgan. Bugun biz maktabga borishimiz kerak, tezroq bor. Haliyam maktabga olginamda. Qolinglar tezroq. Voy voy, yugur yugur yugur. Assalomu alaykum, ustoz. Nimaga kechib kelyapsan? Kechiring, bir marta uxlab qoldim. Orqaga qara. Unda urmang. Orqaga qara. Og'riydi. Bor joyingga o'tir. Boshqa kechikma. Bog'langlar, qaytaringlar. E? O'tiradi. Fufuking tayyormisan? Adash, kelging tayyormisan? Yo'q, ustoz, mana tayyorman. Chiq. Qanaqa mavzu nima edi, ustoz? Ha, bo'ldi mana. Bog'larda ochilgan xo'roz. Nima nima yoki? Urmang, o'lib qolaman. Qo'lda uring, qo'lda uring. Bog'larda ochilgan harom gullar. Voy, Turib turib joyga o'tir. Boshqalar chiqargan. Qishloq yeb qishloq ichi. Bu dabba, o'shasan. Bilaman. Uxlaysan, ha? Bo'ldi, ustoz, bo'ldi, ustoz. Sen kutib qoldingmi? Ha, urmang, o'lib qoladi. Men urmadim. To'g'ri. Sen urdingmi? Uril, to'g'risini ayt. Kelgingmi, to'g'risini ayt. Men urdim. Qo'lda uring, tan oldim-ku. Qo'lda uring, tan oldim-ku. Давай, ikkinchi soat boshlandi. Tanaffus bo'lmaydimi? Tanaffusga chiqinglar. Non ovqatlanib. Siz bilan tanaffusda gaplashaman. To'g'ri, darsdan ketdim, men bir aylanib kelay. Ustoz, hozir katta tanaffus qiling, keyin bo'ldi. Tanaffusga Uloq olinglar. 5-sanagancha kelinglar. Yeydigan narsam yo'q-ku. Ustoz, yeydigan narsam yo'q ekan, olsam maylimi? Давай, tezroq qo'yinglar. Sabzi olaylik. Давай sanang. 1 2 3 4 5. Kiringlar, kirish bo'ldi. Ustoz, mana men kirdim. Давай, men yeb olay. Nimaga tashlayapsan? Qo'lim ochadi-da. Shu ko'chada yeb qo'ysang bo'ladi. Ko'cha desam, keyin kirgandan keyin urasiz-ku. Mana men 3 go'sht qo'shdim, 9 bo'ladi. Nima deysan? Ha, 3 go'sht 9 bo'ladi, kallangga seni. Ha. Aytdim. Jim to'xtasak. Yaxshi kelging, qayerdasan? O'lib qoldim-ku. Yaxshi kara-kara aytasan, ma daftaringga. Bering. Ruchkam qani? Ruchkang bormidi? Ha, ruchkam bormi? Aka, mana aka. Oting daftarini. Aytdim. 5 ta. Ruchkangni. Ruchkam ber. Kara-karani aytasan hozir. Tamam. 5 kere 3. 5 kere 3? Hı. 5. 15. 6 kere 5. 6 kere 5. O 30. Ha, to'g'ri. 7 kere 3. 59. Ne? G'azil, g'azil, g'azil. Oy. 59 o'tir joyingga. Oh, oh. Shunaqa uradi, men ustoz. Nima? Hech nima, hech nima, hech nima. O'tir joyingga. Давай, mana. Qishloq yeb qishloq chiqadi endi. O, sabzi. Men sabzim edi-ku, pul to'lang. Aysan. Hazillashdim, hazillashdim. Tiqasan hozir shuni. O, qishloq yeb qishloq menga qarab aytaman, o, qishloq yeb qishloq. Ustoz, urmang, bularni yozadi, sizdan meni ham yozib bergan. O, kal. Sen nimaga ikkita go'sht bo'lib ketyapti desam, senmiding? O'tir joyingga. Ustoz, odamlar uryapti meni. Kal. Ana, mana uryapti mana. Mana shumi? Yo'q, yondagi. Qaysi biri? Buni oq ko'ylakmi? Yo'q, mana yondagi mana. Sen o'zing. Qo'lni uring, o'lib qoladi. O'zingcha biz kuchli bo'lyapsanmi? O'zingcha qo'lingga asirib yuraman deyapsan. Mana. Mana. Ko'zingga qo'ygan seni. Sen nimaga menga qarayapsan? Qarama menga. O'tiringlar, o'tir kirgaymang. Yo'q. Kirishsa qayerda eding? Men berkinuvdim. Bora kirib chiqinglar. Chiqish. Давай. Soat ingliz tili. Ingliz tili. Yo, qush uchyaptimi? Yo, ko'rshapalak uchyapti. Katta tanaffus. Yes, katta tanaffus. Men ham qonim ochdi. Endi men ham. O, ustozni tog'ini o'ldirib tashlayman. Ustoz tog'ini o'ldiray bir, men urganiga afsuslandim. O'ldirdim ustoz tog'ini. Bu zombi qochish kerak. Kiringlar, ey, zombilar jonga ketsin. Hamma jonga ketsin. Hammasini terib olaman. Meniki emas. Ey, menga qarasang kiring. Tasha, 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 tasha. Bo'pti, tashlayman. Tasha. Voy, voy. Mana, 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 mana. Mana, mana. Qoching. Qurib. Ha, молодец. Ye, to'xta. Ha, maktabga kirasan. Hamma urmasam sen. Ay. Tashlasan. Xafa bo'ldim lekin. Hamma qarang, bunaqa tashlab qo'ygan boraman. Sizdan xafa bo'ldim lekin. Xafa bo'lma, men sen yaxshiligingni o'ylayapman. Yaxshi o'ylamayman. Nima deysan? Ye. Bildingmi? Olmasa Kitobim qani meni? Ol, tashla hammasini. Ol. Oy. Ana. Eh, yeysan. Kitobimni tashlagan. Ol, oldinga chiqa boshqa kitob. O'tir. Tashlak kitob. O'tir, o'tir. Ustoz, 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 ustoz. Mana ular sigaret chekdi. Mana, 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 mana. Qaysi biri? Mana, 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 mana. Mana shumi, mana shumi? Yo'q, aldayapti. O'zi chektirdi. Mana shumi? Ya, mana, mana. Buni chekdi, keyin esa. Yo'q, aldayapti, aldayapti, aldayapti. Yo'q, o'zi chektirdi. Uravermang, o'lib qoladi. Ana o'ldirdingiz. Endi hozir ota-onasi kelib o'ldirib tashlaysiz. Urmang, urmang. To'xta. Yaxshi cheki, yaxshi cheki. Yaxshi Bo'pti, cheki. bo'pti, urmang. Nega tur? Ko'chaga tur. Nariga qarab o'tir. Привет, kimdir? Oldinga qaray, enang bir nima ekan. Men nima bunday turg'izib qo'yding? Egiz? Qolganlar turmaydi. Hozir bitta otaman hozir. Sigaret cheksa urasiz, urasiz, o'tirg'izib qo'yasiz. Men O'ldirdik uni. Qarang, sizga o'xshagan cho'chqa yuribdi. O'ldirib tashlayman. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bo'pti. Lekin men hali tugatmayman. Bo'ldi, ketdi. Qayoqqa chiqib ketdi? Ustoz! Ha, bo'pti, o'tir. Sen o'ldirib qo'ying. O'ldirib tashlaysiz. Yo'q, Qanaqa soat? Ey, keyingi soat qurish, uy qurish. Uy qurish? Texnologiya. To'xta, o'tir. Kech tushyapti. Voy, tong. Ey, rostdan. Короче, bugun sizlar hammalaring yotib qolasizlar shu yerda. Ketay, hozir kara aytib beraman. Yo'q, uy qurasan ertalabgacha. Давай. Yo'q, Qanday uy quraman? Bular yo'q-ku. Uylarni toplasan, daraxt chopasan, menda bor bu. Yo'qki, men oldimda. Tashlang, tashlang. Men sizga hozir Aziz o'quvchisan-da, uy qurasan hozir. Kattaroq, maktab qilyapti. Yo'qki. Qurishni boshlayapman. Yo'qki, yana tur. O'tir, tur. Bor. Hozir yana o'ldiraman aytib. Men ketdim. Bor, tezroq anaqa qilib kel. O'zi kech bo'ldi. Kech bo'lganini bilib turibman, chiqmang tashqariga. Men sizga dahshat narsa qo'yapman. Bo'pti, bo'pti, hozir. Qo'y, normalniy. Ha, bo'pti, qo'yapman-ku. Bo'pti, men uxlab turaman kecha. Ertaroq bo'lsin. Mana. Tonggacha shuni quraman deb o'lib ketay dedim. Ertaroq bo'ldimi? Ha, ertaroq bo'ldi. Hali siz Yaxshi o'tir. Davay. Qornim och qolib ketdi. Короче, birinchi soat uy qurish. Kecha oxirgi soat uy qurish edi. Ha, kecha oxirgi soat kech bo'lib qoldi. Shuni qurasan hozir. Qurib bo'ldim, tashqariga chiqib ko'ring. Agar yana zaynak narsalar bo'lsa, qiladi ekan. Hozir chiqib ko'raman, lekin. Davay, ko'ring, To'g'rilab ko'ring. kel, to'g'rilab kel, yaxshi. Ay, yo'q, yo'q. Bor, to'g'rilab. Yo'q. Ko'ray. Ko'ray. Ishlayaptimi? Ishlayaptimi? To'g'risini ayt, ko'zing matematika ekan. To'xta. Yaxshi. O'rta ko'tmas. Hozir men sizgacha dashimni chizib beraman. Ikkinchi qavatdachi hali tayoqcha yasashim kerak men. Tayoqcha yasab olay. O'tir. Ha, O'tirolmaysan. qisib turing. Nima deding? Yo'q, turib ijodingizni qiling deyapman. Ikkinchi qavat bitmadi hali. Yo'q. Va bergan o'quvchilar dafga qo'y. Xo'p. O'tir aka. Xo'p. Ko'r, kiradi. Xo'sh. Ustozim uyga ketdi. Давай, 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 давай deb o'ylayman. Lekin dahshat qilib qo'yganman do'stlar, qaranglar.